Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana biz inshaalloh Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumaniga yetib keldik. Inshaalloh bu xonadonda 1x1 bitta shinegli qurt apparatimizni yetkazib olib keldik. Xudo xohlasa bularni ishlash jarayonini obzor qilib sizlarga ko'rsatamiz. Men oilamizni shuhratini ko'tarmoqchiman. Boshimni qotirmay mani. Shuhrat shuhratingiz kerak emas menga. Senga kerak emas. Lekin menga kerak. Boshladik. Kulmang. Suv bo'yida yotirgan yigit. Kulmang. Boshladik. Suv bo'yida yotirgan yigit. Men mana u tog'larning orasida nomim chiqmay o'lib ketishni xohlamayman. Suv bo'yida yotirgan yigit. Yotirgan yigit. Professor. O, professorjon. Professor fan bilan mashg'ul. O'ylamayman men, o'ylamayman. Professor. Nasib bilan yuribdi. Abdullani uylantiramiz. Nimanga nima aloqasi bor? Professor. O, Professor, professor. Bu gaping uchun mana shu tayog'im bilan bir tushiraymi tirancha. Uylanadigan qurg'oqim qizlarni orasida yur. Suv bo'yida yotirgan yigit. Yotirgan yigit. Men shoir emasman, ammo naqlay. Muhabbat qo'limga tutqazdi qalam. Qani tugog'ini shiqillatib bu yerdan. Ana, professor shunaqa dedi. Professor xotin bo'lmayman desa ochiqlaysiz. Shunday ko'cha, shunday qaysarki. Mana ahmoqqa yerga tegmayman. Kim ahmoq ekan? Sizni meni kutyapsanmi? Seni kutyapman. Meni Yana bir bor assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana biz Samarqand viloyati To'raqo'rg'onmi men aka? Kattaqo'rg'on tumaniga yetib kelib, Islomjon akamizni xonadonidamiz. Inshaalloh apparatlarni установка qildik. Aka, xursandmisiz? Rahmat, ha, yaxshi. Ko'ngildagidek chiqdimi aka qurtlarimiz? Mana ko'rdingiz. Shunday. Yaxshi aka. Aka, mana kitobchamiz. Ichida suzmachilarni, sechkachilarni hammalari nomerlari bor. Bo'ldi, bo'ldi. Bu 6 oy garantiya qog'ozimiz, бесплатный servis. Apparatga nimadir bo'lsa, 6 oygacha бесплатный servisimiz bor. Rahmat, aka. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'lasiz aka, rozimisiz ham? Ha, ye, обязательно.